Joriy yil 29-oktyabr kuni dasturimiz orqali Navoiy shahridagi 200 dan ortiq ko'p qavatli uylarga issiqlik yetkazib berilmayotgani hamda bu uylardagi aholi kuzning sovuq kunlarida nam va zax uylarda yashayotgani, issiqlik ta'minoti tizimida olib borilayotgan ta'mirlash ishlari esa cho'zilib ketayotgani haqida tanqidiy lavha efirga uzatilgan edi. Shu o'rinda nahotki tanqid qilinmaguncha muammolarni bartaraf etishning iloji bo'lmasa degan savol tug'iladi. Ha, aslida har kim o'z ishiga mas'uliyat bilan yondoshsa, mana shunday muammolar kamroq yuzaga kelgan bo'lardi. Tanqid mevasi shirin bo'ladi degan gaplarda jon borligi yana bir karra isbotini topdi. Mutasaddilar tanqiddan to'g'ri xulosa chiqarishi natijasida bu muammo tezkorlik bilan hal qilindi. Navoiy shahridagi 200 dan ortiq ko'p qavatli uylarga nihoyat issiqlik ta'minoti berildi. Navoiy viloyat hokimi farmoyishiga asosan Navoiy shahrida joriy yil 17-oktyabrdan qishki mavsumga o'tish belgilangan bo'lsa-da, hududdagi 40% turar joylarga issiqlik ta'minoti o'z vaqtida yetkazib berilmadi. Bu haqda informatsion dasturimiz orqali tanqidiy lavha efirga uzatilgach, muammo tezkorlik bilan bartaraf etildi. Mana shu ta'mirlash ishlari olib borayotganligi sababli ham mana shu issiqlik tizimidagi amalga oshirish lozim bo'lgan ishlar biroz kechiktirildi. Ayni kunlarda mana shu ko'p qavatli uylarimizga issiqlik tizimi ishga tushirilib, issiqlik yetkazib berildi. Gap shundaki, tanqiddan so'ng quvurlar yetishmasligi bois kechikkan ta'mirlash ishlari jadal tus oldi. Eski quvurlar tezda yangisiga almashtirilib, xonadonlarga issiqlik kirib bordi. Navoiy viloyati davlat unitar korxonasi issiqlik manbai Navoiy shahar filiali tomonidan olib borilayotgan mukammal ta'mirlash ishlari o'z yakuniga yetkazildi. Hozirgi kunda ta'mirlash ishlari olib borilgan joyda bosishma boshqish yo'nalishda izolyatsiya qoplamasi qilingandan so'ng ta'mirdan so'ng kavlangan joylarda amaliy ishlar olib borilmoqda.